Hozir kelinglarga naqd 100 ming so'mdan beraman va bu pullarni kim ko'proq kupyuraga maydalab kela oladigan bo'lsa, 7 daqiqa ichida hamma puli uniki bo'ladi. Tayyormisiz? Tayyormiz. Sizchi? Tayyorman. Va sharti eng qizig'i, hech qanaqa do'kon yoki budkalarga to'yib borishlik kerak emas. 1, 2, vaqt ketdi. Bizada 10 sekund, bolalar уже jiddiy ish jarayonida. 100 mingga mayda chiqadimi? 100 mingga maydanglar yo'qmi? 100 mingga mayda chiqadimi? Okey, bizda birinchi minut, hali 6 minutimiz bor. Bularni ham ko'rsin, sanoatdilar u qiz. Ismingiz nima? Umida. Orzungizdagi inson qanaqa bo'lishi kerak? Mehribon bo'lishi kerak. 100 mingga mayda chiqadimi? Kimda 100 mingga mayda bor? 100 mingga mayda chiqmaydimi? Taxminan oyligi qancha bo'lishi kerak? Bilmasam, O'zingiz? хотя бы 2000 dollar bo'lishi kerak. Kimda bor ekan? Aka, maydangiz bormi? Maydanglar bormi? Hech kimga chiqsin. Kiyinish stili qanaqa bo'lsa, agar klassika bo'ladigan bo'lsa, nima deysiz? Klassika bo'lsa, unda yaxshi. Полный qop-qora kiyinganda, ustidan серый tashlab olgan bo'lsa bironta kiyim. Va siz mandan ancha muncha kichkina bo'lsangiz kerak manimcha. Aytgancha, ko'pchilik yo'llar bilan video oladigan bo'lsang, 50 mingta ham layk yig'olmaysan deb aytishadi. Shu gapga nuqta qo'yish uchun ham hoziroq layk bosib qo'yinglar, o'rtoqlar. 100 mingga mayda chiqmaydimi aka? 50 talik bor ekan. Berib, bering. Rahmat. Bizada 6-minut, ko'rsang, ko'rsang, ko'rsang ularga. Oo! Nima deb o'ylaysiz? Sizdan ham ko'proq maydalaysizlarmi, yo'qmi? Yo'q, aka, o'xshamaydi. Stop. 6:22, 1, 2, 3, 4, 10, 11, 12 ta. Bularniki 12 ta chiqdi. Bularni pullari 1, 2, 3, 4, 16, 17, 18 ta. Gap yo'q ekan. Va hamma pullarni siz oldingiz. Doston ST. Buni ikkinchisidan chiqasizlar, o'rtoqlar.